Birinchi ayniki 11 Shixvanli qon punktini keyindagi do'konimiz ha. Bu yerda mana qochqinlar kelib olgan bolalar kiyimlari. Ha, bular bir ko'yni 10 ko'yguslik ma'nodagilar. Ma'nodagi aqcha bir ko'y, ikki ko'y sotadi bular. Erandiki ma oyoqlar 20 ko'y, oydikilari 30 ko'y, miyadiki mala 15 ko'y, 20 ko'y. Ha, mala maja qilamiz. Mana bundoq majalar 20 ko'y, sifat haqiqatan yaxshi, faqat bizga arzon kelgan yer bormi? Lekin bular kiygan narsa emas, hammasi zavod meli. Malam shu 5 ko'yni 10 ko'y, 15 ko'y, 20 ko'ygachilik. Oyoqlar 10 ko'y, 15 ko'y. Ma qishliq mana ko'ylaklar 40 ko'y, bular numara jiq jiqqamidi. Hammasi olmasa arzon beryapmiz. Mavla, mana ko'rsatinglarchi. Manada ko'ylaklar va gumjon va ananikilar har xil yo'q, manada ko'ylaklar va bular 25 ko'y. Ha, ma oyoqlar shu bala oyoqlari 15 ko'y, 20 ko'y. 10 ko'ylarim bor. Bular hammasi jamaydan meli juma 89 ko'y, 90 ko'y sotgan mallar. Mala bular mushlar, ham mushlar chapanlar. Bundaq chapanlar 20 ko'y. Bu zavod meli arsho mal emas. Kelib ko'rib qolsanglar bo'ldi, sifat haqiqatan yaxshi. 20 ko'y. Birodan 200 nashtal bor, bu yangi kelgan mal. Hammasini do'p avval deyishlar bo'lsa, arzon beryapmiz, kelish qilamiz. Ma binsham, mana uyga kelib ikki qatim to'y sapqan. Ha, aka bir sapqan, lekin biz avog'icha bir sapqan. Mushunda bu yerga kelib, bu yerga rangi tushmagan, bu yerga bo'lsa bir cho'ngina, bir kichik kelib biz aka olgan nima? Uni sotamiz. Necha 950 ko'y, 1000 ko'ymi? 800 ko'y. 800 ko'y. Qachapanlar shu bilan 20 ko'y mushlarchimi? Cho'kcha qazni borsangiz 20 ko'ydan o'rni emas, Shixvanli qon punktidan keyinida. Erondan kelgan adresini so'rayotganlar har bir shipinga qarasangiz, oshningda o'sha 4 yan mal sotyapmiz. 4 yan hammasini o'sha shipinda o'lchamlik holatda deb qo'yganman. Oldirmay ko'rsangiz chiqadi.